Cosmetics in the Uzbekistan. Texnologiyalar rivojlanib ketyapti. Insonlarni qilayotgan ayrim ishlarni robotlar olyapti. 21-asrda nima bilan band bo'lsak, keraksiz bir odamga aylanmaymiz. Demak, bugun trend, kelajak katta, shayba katta, trend katta deganda, albatta kelajak kasblari aytsamki, Hasan aka, bir maslahat kerak. Menga bir to'g'ri yo'l ko'rsating. Men ham o'rnimni turayda yuray desam. Yaxshi ko'rgan ishini topishni o'rgatishimiz kerak. Nimadan zavq oladi? Bo'ldi, o'sha zavq olgan ishiga fokusini qaratsa, hayot mazmunli bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Yana sizlar bilan muhim gaplar ko'rsatuv orqali didorlashyapmiz. Biz uchun muhim bo'lgan insonlar hayotda qo'l bilan sanoqli bo'ladi. Hammani biz uchun muhim deya olmaymiz. Bunday yolg'onni o'zimizga ishlata olmaymiz. Lekin ularning orasida haqiqiy ma'noda muhim insonlar bor va ular tomonidan aytilayotgan fikrlar, qarashlar, taklif qilinayotgan yo'llar ham biz uchun muhimdir. Bugungi mehmonimiz Hasan aka Mamasaidov. Assalomu alaykum. Hasan aka, xush keldingiz. Abdukarim akam, muxlislar uchun, Registon TV muxlislari uchun bir alohida mehrimiz, salomimizni O'zbekistondan qabul qilasizlar. Bugun yana Turkiyada, Istanbulda bo'lganim uchun Samarqandga borsam men agar Ulug'bekni ko'rmay qaytmayman degandek, Istanbulga kelsam men agar Abdukarim akamni ko'rmay qaytmayman dedik. Bir yaxshi fursat bo'ldi. Taklif uchun rahmat. Allohga beyada shukrlar bo'lsin. Xush keldingiz. Rahmat. Xush keldingiz. Endi men ertalab turdim, o'yladim, bugun uchrashuvimiz bor. Nima haqida gaplashamiz? Keyin aytdim, meni uzoq vaqtdan beri meni o'ylantirib kelayotgan bir masala bor. Agar shu masalani sizni tilingizda aytganda yechib tashlasak, yoki boya aytdingiz-ku, jarrohlik operatsiyasiga o'xshab uni bir ichiga, men buni har doim aytaman, bir ko'p narsa haqida ozdan gapirgandan ko'ra bitta narsa haqida ko'p gapirish, uni u masalani bir shaklda o'sha teleskop bilan ichiga kirib davom etishga va uni oxir oqibat tushunib yetishga sabab bo'ladi. Meni o'ylantirayotgan narsa, bugun dunyo texnologiyalar rivojlanib ketyapti. Insonlarni qilayotgan ayrim ishlarni robotlar olyapti. Masalan, deylik, shifoxonaga borsangiz, asosiy ishni robot qiladi. U robot chiqargan analizga qarab bir shifokor diagnoz qo'yadi, deylik. Va boshqa ishlarda ham, ayniqsa jismoniy ishlarda. Qurilish bo'lsin, boshqa bo'lsin. Ya'ni jismoniy mehnat talab qilinadigan tozalik ishlari bo'lsin, boshqa. Ya'ni borgan sari 21-asrda o'rtalariga borib, meni o'zim shaxsiy nimalarim, agar rivojlanish shunday davom etaversa, bizni eng oz 50% ishimizni olishadi deb taxmin qilaman o'zimcha. Shunday ekan, bugun bizni tinglab turgan tomoshabinlarimizga 21-asrda nima bilan band bo'lsak, keraksiz bir odamga aylanmaymiz. Ya'ni kunimizni bir shaklda ko'ramiz. Ya'ni agar bugun buni boshini qotirmasak, 50 yildan keyin boshimiz qattiq qotadi deb o'ylayman. Nima qilishimizni bilmasdan. O'shaning uchun bugun bu masalalarda oz-ozdan gapirishni boshlasak, hammamiz bir shaklda buni yechamiz deb o'ylayman. O'shaning uchun masalan, mendan so'rasangiz, men hech aqlim olmaydi bunaqa narsalarni, ya'ni unchalik tushunmayman. Bu savol, meni vazifam buni tushunish emas aslida, meni vazifam shunday bir savolni o'ylab topish bo'lgan bo'lsa kerak. Siz inshaalloh bugun bu masalada bizga bir ochiqlik qilib berasiz. Rahmat, Abdukarim aka, haqiqatan ham Factor loyihasida ko'plab insonlar bilan suhbat qilish paytida shu savolga ko'plab talqinlar, ko'plab javoblar berilgan. Yoshligimizga qaytsak, Oxunjon Madaliy fashlasi bo'lardi. Ertangi kun meni g'amga soladi. Ko'ksimda malomat o'ti yonadi. Ayting, o'zbegimni kim qoladi? Sizni ham unutsak Navoiy bobo deb. O'sha payt uni ham bir o'ylantirgan tashvish, g'am ashula kuy misolida bu qalbimizdan joy egallangandi. Bugun ham har bir insonni qalbidan qanaqadir tashvishlar, kelajak haqida bir qayg'urishlar misolida bu mavzuni ham ko'p insonlar o'ziga beradi. Infaktor loyihasi doirasida bu savollar berilgan, trend o'zgaryapti.
Yana boshqa o'xshatish qilamiz. Brian Tracy'nin kitobiga ko'p men iqtibos keltiraman. Wayne Gretzky Kanadadagi eng zo'r hokkeychini misolini keltiradi. Ketma-ket texnologiyalar o'zgardi. Hokkey eng dunyodagi e'tirof qilingan Kanada hokkey ligasida dunyodagi 50% dan ziyod yulduzlar bitta ligada yig'ilgan. Shu liganing ichida xuddi bizda Messi, Ronaldoga o'xshab ketma-ket oltin shayba nominatsiyasi sohibi sifatida 5 yil anaqani tepalikni ushlab kelgan Wayne Gretzky o'zini karyerasini yakunida o'sha chempion kecha bizdagi nimalarimiz, sportchilarimiz necha yildan so'ng 34 yildan keyinmi nimaga sportni tark etdi degandek, ularning holatida ham u inson tark etayotganda avjida sportdan professional sportdan chiqib ketyapsiz. Keling, bugun yaxshi fursat shu siringiz bilan bo'lishing. Nega siz ketma-ket 5 yil bu nominatsiyani oldingiz, hech kimga bermadingiz? Siri nimada? Balkim sizdan keyingi hozir o'tirayotganlarning ichida keyingi yil bu sovrinni kim oladi bilmaymiz. Lekin sovrinni olish uchun muvaffaqiyat omili nimada degan savol xuddi shunga o'xshab beriladi. Siz nima deb o'ylaysiz deganda har bir inson o'zini talqinni aytadi. Kimdir aytadi, balkim Wayne Gretzkyni muvaffaqiyatini omili texnikasida bo'lsa kerak deydi. Yo, balkim zarbadadir, zarba eng muhim omil. Skorustadir yoki udardadir, yoki gipsdadir deb har bir inson o'zini taxminini qiladi. Bo'lsa bordir, lekin mana shu yerda bugun mana hali sportni yakuniy bir tadbirda tark etayotganimni qismida eng zo'r analitiklar, eng zo'r sportchilar o'tiribdi. Hammanglar bilasizlar, texnikada mendan zo'r bo'ladiga yetadigan hech kim yo'q. Butun dunyo tan olgan texnika bo'yicha falonchi. Gipsda bularga yetadigan yo'q, udarda, skorusda, yana boshqa omillarda, sizlar aytgan omillarda mendan zo'rlari bor dedi. Lekin men o'zimga shu savolni bundan 5-10 yil oldin berganimda bitta savolga javob topsam, 5 yil bu marraga yetib, chempionlikka chiqib, bu chempionlikni ushlab turishim omili nima degan savolga bundan 5 yil oldin topdim dedi. Nima ekan desa, hamma o'zini shaybaga urganda meni vazifam shayba qatga borishni bilishim kerak dedi. Shu faqatgina ishim bitta fokus, shaybaga hamma o'zini urayotganda bu yoqqa bo'lsa bu yoqda, bu yoqqa bo'lsa bu yoqda tayyor bo'lishim kerak. Demak, bugun trend. Hamma o'zini parashyutga urganda, hamma o'zini akfaga, romga urganda, hamma o'zini makaronga urganda, hamma o'zini konstavarga urganda kelajak qatta, shayba qatta, trend qatta deganda albatta kelajak kasblari mana oddiy sizlarni oldinglarda turibmiz, shu ukalarimiz, bu jamoa bular ham eng zo'r, bundan 10 yil oldin faqat Tilinada universitet tugatgan, kollejni tugatgan insonlar bunaqa ishlar bilan shug'ullanardi. Hozirgi kunda hali institut tugatmagan yoki institutga kirmagan bolalar montaji, operatorlikni, IT'ni, internetni, SMS, Facebook, Telegram, Instagram. Hozirgi kunda hali 2000-yinchi yildan keyingi avlod deymiz, XYZ avlodlar deymiz, millionim avlodlari deymiz, ularga aslida qiziq emas. Eski siz bizga ko'rgan, ko'z ochib ko'rgan klassik kasblar. O'shaning uchun menimcha odamlar yangi texnologiyalar kelsa ish bilan ta'minlashimiz kerak. Biz hozir yangi texnologiyalarni olib kelishga haqqimiz yo'q. Bu 500 ta xodimni nima qilamiz? Olmang bunaqa uskunani, bunaqa abarudini deganda, hali yangi traktor olayotgan zavodda odamlar aytibdiki, 1000 ta odam ishlatardik, qo'lda ko'rishardi. Bu 1000 ta odamni hozir 5ta traktor o'rnini bossa nima qilamiz, ish bilan ta'minlash kerak-ku desa, lazzakam talqinda bor, ulunda qoshiq berib qo'ying, qoshiqda kavlasin, bo'shatib narsa, lekin yangi texnologiyadan kechmang dedi. Agar sizning maqsadingiz shu 1000 insonga yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz, lapatkini qo'ldan oling, qoshiq bilan o'zini obora qilib qo'ying. Lekin trend bunda. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, joyimizda turish uchun yugurishimiz kerak bo'lgan zamonga kiryapmiz. Qoshiq bilan hech narsa qilib bo'lmaydi degandek, albatta yangi abarudni, yangi uskuna, yangi texnologiya, yangi o'zgarishlarga mos bo'luvchanlik bugungi kunda kelajakda muvaffaqiyat omili bo'ladi. Bundan 5 yil oldin, 10 yil oldin SMMchi degan kasb bo'lmasdi. YouTuber, Facebookchi, Telegramchi, Instagramchi, TikTokchi. Biz qatta bo'lishimizdan qat'iy nazar, ko'plar yoshlar murojaat qiladi. Infaktor yonida yoki deylik Murod Nazarov yonida, Zafar Qoshiyev, Alisher Isayev, boshqa biz havas qilgan bugungi kundagi
zamanımız kahramanlar. Hatta ki Muhammed Ali Şanqulov, Abdülkerim Akamı aldırdı yürüyüş için ben nima ko'nikmaga ega bo'lishim kerak desa biz aytamiz. Kamida zo'r fotograf, zo'r videograf, zo'r SMMchi, zo'r youtuber, zo'r etilu, montajyor, boshqa kasb egasi bo'ling. Shundoq kelib, aka sizni shuncha ishingizda men ham bitta qo'limdan keladigan mana shu xizmatim qadrli bo'lsa yoningizga shogird tushsam desangiz, shuncha nozu ne'matga boy dasturxonga kirish kaliti zamonaviy kasblar. Shuning uchun kelajak zamonaviy kasblar shunchalik kundan kunga o'zgaryaptiki, uni yangisi zo'rrog'i chiqsa chiqadiki, Jigulilar yo'q bo'lib ketdi-yu. Men Jigulida katta bo'lganmiz, Volgada katta bo'lganmiz desek, bolalarimiz hozir kuladi. Lekin 91-yildagi mashina, undagi komfort birinchi marta oyga uchirilgan Neil Armstrong o'shandagi kosmik kemadagi komfortdan zo'rroq bo'lgan ekan. Brian Tracy'ning kitobida shu gapni gapiradi. Bugun 91-yildagi mashinaning komfortidan biz qoniqish hosil qilmayapmiz. Butun dunyodagi eng zo'r mamlakat oyga chiqargan kosmik kemadagi ichidagi o'sha nima uchiradigan odamning komfortidan 91-yildagi oddiy bir Nexia'ni komforti qulay bo'lsa, bugun Nexia'dan biz qoniqish hosil qilmayotgan bo'lsak, lekin biz Nexia'dan kechmadik. Yildan yilga bir-biridan zo'r texnologiyalar, zo'r mashinalar, zo'r telefonlar chiqyapti, unga yarasha shuni muammosini yecha oladigan. Insonlar yalqov bo'lganda hozir karburatorda, men ham sizdan tushunmasak kerak. Yoshligimizda esimizda katta-katta insonlar mashinani karburatorni ham, radiatorni ham, boshqasini ham o'zi hal qiladi. So'ramayman, men boy aytdim, 10 kulishni ham topolmasdi. O'shaning uchun yangi zamon kasbi keladi. Onlaynda yechim qilish kerak, YouTube orqali operatsiyalar chiqib yotdi. Zoom orqali bir odam turib, u boshqa mamlakatlar. Faqat o'sha trendga qarab yurish, qaytanga qadrliroq bo'lish fursati bor. Limondan limonad qilishimiz kerak. Ya'ni borgan sari aql ishlatadigan yoki kashfiyotlar qiladigan odamlarni hayotiga balki qiziqarli kayfiyat olib kiradigan bir kasblar trendda bo'ladi. Qadrli, qadriyat beradigan soha. O'zi 21-asr muloqot tili, video tili bo'lishi bugun aniq bo'lib qoldi. Masalan, bugun ayniqsa buni pandemiya yana bir marta isbotladi. Butun dunyo darslar, munosabatlar, hatto televideniyalardagi seriallarni ham onlayn aktyorlar o'zini uyida turib o'ynagan nimalari bo'ldi. Endi borgan sari bugun bilish kerak bo'lgan eng muhim kasblar, kasb darajasiga bu video tilini bilish, video orqali muloqot tilini bilish, video kamera bilan qanday ishlashni bilish, ovozni qanday ishlatishni bilish, qanday gapirishni bilish. Bu narsalar muhim bo'lib qoldi. Ya'ni bizni deylik jismoniy mehnatlarimizni bir qismi olingandan keyin biz faqat fikriy mehnatlarimiz, aqliy mehnatlarimiz qoladigan bo'lyapti-da. Endi bu yerda bir katta masala keladi. Men deylik, men bir tambalman Hasan aka, deylik. Tasavvur, men o'z tambal yigitmasman. Juda mehnatkash yigitman. Ammo tasavvur qiling, men bir tambal yigitman. Aytsamki, Hasan aka, bir yo'l kerak, bir maslahat kerak, bir akalik qiling. Jon aka, menga bir istang bir tarsak ko'ring, istang bir teping. Menga bir to'g'ri yo'l ko'rsating. Ki men ham o'rnimda turayda yuray desam. Albatta, mazmun. Eng asosiy mazmun. Ko'p mana kecha ham Bilolbek bilan kechqurungi Bosforga aylanayotganda o'zingiz farzandingiz bo'lsangiz, yoki yaqin insoningiz bo'lsa nima maslahat berardingiz degandek ancha gaplashgan bo'ldik. Ko'pchilik yoshlar bugungi kunda menga eng yaqin insoningiz bo'lsa nima maslahat berardingiz deb keladi. Husan aka bilan har doim aytamizki, formulasi bor. Yaxshi ko'rgan ishingiz bilan shug'ullaning, shug'ullangan ishingizni yaxshi ko'ring. Va buni uchinchi qirrasi, bu ishingizdan yaxshi daromad topish imkoni bor. Shuni javobini toping. Ishonavering, siz bilan biz yaxshi ko'rgan ishimizdan zavq olayapmiz, uni yaxshi ko'rib amalga oshiramiz, lekin pul topolmayapmiz. Bu ishda yaxshi pul yo'q degani emas. Yana bir intressi. Hech kim sizdan aqlli emas.
hiç kimseden zor olmaz. Fakat ular sizden sal aldırarak kaysa savunlarına cevap taptı dedi. Demek ki Özbekçesi'de adam kıyın işi adam kıladı. Eğer hatta ki bana kımmetki çüken hatalar deyken korsa turlarına yakın kullarda efir yüzüne çıkış gereği. Mani ki Sömkes oldu, Hüsana kendi ki Recep'e oturdu. 40 bin mi 50 bin dolar geçti bir de hatası Hüsana kendi. Gaudi deyken bir kana kadar Loyhan'ı Recep kıldı, brandını yarattı. O'zi avtomat ko'rinishda Xitoydan olib kelib, shkatulka qiladigan uskunani olib keldi. O'zbekistonda qurilish yaxshi. Shu sohada zo'r bo'lish uchun hamma imkoniyatlar bor, menda pul bor, do'stlarim quruvchilar ko'p. Bo'lsa, 10 ta balani ishini bitta yoki 2 ta bola bir kunda qilib tashlar ekan. Katta-katta qurilishlarda men ularga qadriyat beraman, raqobatbardosh narx beraman dedi. O'sha loyiha ham o'zini oqlamadi, yopilib ketdi. O'xshamadi, uskunada muammo bo'ldi, texnologiyani ishlatishda muammo bo'ldi. Xitoyliklarni olib kelganda ham tushunolmadik metodologiyasini, texnologiyasini. Nima qila olmadi? Balkim zul bo'lardi, agar Husanaka faqat pul deb o'sha loyihani qilmaganda. Pul deb qilgani uchun 5-6 marta qiynalgandan keyin yig'ishdi to'xshanman deb, u loyihadan kechdi. Hatto ko'zimga yomon ko'rinmasin deb shu metallolomga topshirganki, ko'rmayam, kuymayam deyardi. O'sha 40 ming dollarga kelgan uskuna. Balkim kimdir bor, o'shani menga bermaysizmi? Men uni olib borib, bir oyim, ikki oyim, uch oyim, bu meni zavq beradigan soha. Men aniq javobini topaman, siz topolmadingiz, bu sohada yechim yo'q degani emas-da. Lekin mana infaktor yorqin misol, bu bizani hobbimiz aslida. Tirichilamiz boshqa sohada. Lekin hobbi, hayotni mazmuni, lazzakam bilan suhbatda shu savolga javob topdik. Men bir kun emas, bir kun hamma ishlarimdan ko'nglim to'lsa-yu ortiqcha vaqtimni, ortiqcha pulim majbur bo'lmasam, tekinga borib bo'lsam, insonlarga ilm ulashdan zavq olardim. Shuni orzu qilaman deganda, shunday Husan akam bilan bir qarashda bir-birimizdan chuvonamiz. Alhamdulillah, Xudoga shukr, bizda shu hobbi bor. Pulimiz ham bor, ishimiz ham bor, biznesimiz ham bor. Eng yaxshi ko'rgan insonlarimiz bilan, Alloh aziz qilgan tajribali insonlar bilan o'zimizga yoqqan mavzuda suhbat qilish imkoni bor. Majburlagan holda mana bu sohada intervyu qilasan, mana bu sohada gaplashasan degan hech kim majburiyat yo'q edi. Infactor loyihasida haqiqatan ham tajriba borasida, bilim borasida, tijoratda, ishlab chiqarishda, biznesda muammolar ko'pki, hammani dardi, hammani savoli bor. O'sha narsalarni opchiqib, zavqimizni og'rudik. Uni azginadan keyin hozir mana siz bilan suhbatda oldin gaplashganimizdan keyin, mayli endi farzandga o'xshab boqib turaveramiz, o'z-o'zini eplab tursin degan bir eshik, imkoniyat eshigi, keyingi imkoniyat eshiklarini ochganini bilmay qoldik. Farzandingiz sizga yetib, o'tib, ketib, o'zini ham, sizni ham boqib, yana zo'r mashina olib berib, zo'r chet ellarga olib borib, zo'r haligi duoni oladigan darajada, ko'zingizga quvonch bo'ladigan darajada loyiha bugun shunchalar millionlab insonlarning qalbidan joy oldi. Kecha statistikani o'zimiz uchun qarasak, oxirgi 3 oyda 2 million 400 mingta unikal inson tomosha qildi. Bu ham bir katta ko'rsatkich, bilmayman 235 mingtami 200 necha mingta obunachi bordir, lekin bir oyda 900 mingdan ziyod unikal inson butun dunyodan o'zbek kontentini, ta'lim va tijorat mavzusini tomosha qilishi bitta insonning hobbisi ham millionlab insonlarni qalbidan joy oldi, yaxshi ko'rganimiz uchun. Va undan yaxshi daromad topdik. Demak, bugungi kunda yaxshi ko'rgan ishini topishni o'rgatishimiz kerak. Nimadan zavq oladi? Bo'ldi, o'sha zavq olgan ishiga fokusini qaratsa, hayot mazmunli bo'ladi. Ishlagani kelmaymiz. Siz ham ishonamanki, ishlagani kelmaysiz. Zavq olgan yana bitta o'zingizni ichki ehtiyojingizni azlashaman. Uydagilarga men bo'lib bir dam olib kelay deyapti. Bir dam olib kelaylik. O'shancha inson majburlab o'zini ishlatdimi, demak bu signaldir. Siz pul bermasa ham nimani qilardingiz degan savolingiz hobbingiz, sizni biznesingiz bo'lishi kerak. Mana mana shu yerda zavq bo'ladi. Men o'sha farzandlarimizga, shogirdlarimizga, jiyanlarimizga, sizni va bizning muxlislarimizga har doim shuni tavsiya qilgan bo'lardik. Bunday holatda bir ajoyib men hozir tasvir keldi endi. Bir birini bir narsaga bir ishqimiz tushsa uni anglash uchun unga yetish yo'lidagi mashuqaga yetish yo'lidagi to'siqlarni o'rtadan olish ham bir zavq beradi. Odam yaxshi ko'rgan ishini qilsa ham shuda bu ishni qilish yo'lidagi to'siqlarni olish ham uni o'sha bir zavqli bir jarayon bo'lgani uchun
bu masa boya etkende son akamda bu suvahçılık işleri oluyor. Bu madde degenge oxşap albatta insanda nima qilish mumkin. Endi yana bitta men kuzatishlarimda aytayapman. Bugun albatta xalqimiz ijtimoiy tarmoqlardan kuzatyapmiz-da endi va nega ijtimoiy tarmoqlardan kuzatamiz? Chunki bugun kayfiyat u yerda aniq bo'lyapti-da. U yerda ko'rish mumkin bo'lyapti. Bilim bor, ma'lumot bor. Bugün juda ko'pchilik bilim haqidagi ma'lumotni gapiryapti. Lekin bu degani qolganlarni bilimli qilib qo'yadi degan bo'lmaydi. Ya'ni biz aytayapmiz, do'stlar, mana bu yerda bir kutubxona bor. Bu kutubxona zo'r kutubxona deb bu kutubxonani ta'rifni qilyapmiz. Lekin uni u kutubxonaga borish yoki bormasligi sizni bu suhbatingizda yoki meni bu suhbatimda foyda bo'lish yoki bo'lmasligi oxir-oqibat baribir uni o'zida qolyapti. Biz tabiiyki hech kimni o'qitib qo'yish majburiyatimiz yo'q. Aslida men har doim aytaman, ta'limni boshlang'ich qismlari majburlash orqali bo'ladi. Masalan, bolalar kichik ekan, ularga o'qishni o'rgatish uchun majburlab ularni uyqudan uyg'otish kerak, majburlab ularni kitobga majburlab birga kitob o'qib ko'rsatish kerak, bir shaklda majburlash kerak. Siz o'zingizni bir yo'lga chiqarkan yoki bir narsani o'rganib, tajribalaringiz bilan bo'lishsangizki, u odamlar kutubxona haqidagi ma'lumot bilan qolib ketmasin-da, bir kuni o'rnidan tursin-da, borsin. Ertaga borsin, hozir tursin, ko'rsatuvimizni o'chirib qo'ysin-da, shu yerdan turib borib ko'rsatib o'chirib qo'yib undan turadiganlardan bittasi men Imratxon aka Nazarov. Filip Kotlerni kitobini o'qishni boshladim. Husan aka bilan taqlid qilyapman. Marketing mixda 4 ta pisi bor. Place degan joyini o'qidim. Kitobni o'qishga ulgurmay, yana aka Sharifga o'xshab, agar mavodi topamasiz, bir tip taroq ekib qo'yasiz dedi. Oxirgacha hatto o'qimasdan harakat qiladigan tabiatli insonlar bor ekan. Men turib borib joy qidirardim. Mana qilamizdan shu saat bitta dona narsa olsa harakat qiladigan insonlar tabiati bor. Balki o'shalar tufayli yangiliklar yaraladi, chunki bitta bo'lsa ham amalga oshiradi. Endi insonga turtki bo'ladigan, harakatga soladigan insonni ikkita narsa harakatga soladi. Uzoqqa bormaymiz. Yo inson jannat vasfi bilan yashaydi. Bu mad deganda yomon amallarim sabab do'zaxdan qochib qolishim kerak, do'zaxga tushmasligim uchun. Boshqa til bilan aytganda, yo achislikni bo'lmay, bo'lmad deganda institutda saqlanib qol yoki medalistlikka talpinay. Knut va pryanik bor ekan har doim hayotda. O'shaning uchun kimgadir hali pryanik, kimgadir knut ta'sir qiladi. Kimgadir yaxshi otga bir qamchi, yomonga ming qamchi degandek, ba'zida kimlandir insonlarni uzoqqa bormaymiz, mana aytamiz, ota-onalarda ham, ulamolardan ko'pchilik eshitamiz, hattoki Qur'on yodlash uchun bolalarga pul berib bo'lsa ham motivatsiya qilsangiz, shunga mehr ochsangiz, ruxsat joiz, qo'llab-quvvatlanadi degan fikrlarni eshitib, farzandlarimiz kamida 3-4 ming dollar yig'ib qo'ydi. Mana nima qilsang 5 dollar, mana bizga 10 dollar, mana bizga 50 dollar, mana bizga 100 dollar, yo bir porasini butun xatim qilib chiqsang 1000 dollar desangiz borib, kalla shunaqa ishlab ketadi. Ishonaveringda, endi u pulni topgandan keyin ada buni qandoq ushlab qolay, ada buni qandoq ko'paytiray degan yangi savollar bilan kelyapti. O'sha pulni o'zimniki edi-ku, ishlatib yubordi bittasi, bittasi saqlab qoldi. O'zini puli bo'lgandan keyin samatsenkasi ochdi. O'shaning uchun mabodo gap pulda emas. Kimdir 1000 so'm berib qiziqtiradi bolasiga 5 baho olsang deb. Kimdir boshqa. Lekin hattoki mana shu balki men faktor muvaffaqiyat omili muvaffaqiyatli insonlarga havas qilar ekanmiz-da. Kimdir san'atkorga havas qiladi, kimdir tadbirkorga havas qiladi, kimdir sportchiga, kimdir olimga, kimdir ulamoga. O'shaning uchun o'sha insonga o'xshab yurish uchun nima qilish kerak? Bitta tadbirga bor dedi, shunaqa qiroati bilan Muhammad loyiq qor ekanini ko'rgandan keyin mana ham farzandim shu insonga o'xshab yursin. Yoki Muhammad Ali Eshonqulov ko'rsa bunaqa bolam shunga o'xshasin, yoki Abdukarim aka Mirzayev sokinligini ko'rib bolalarim sizga o'xshasin deb qancha insonlar mana kommentariyalarda yozib
samimiy havas qildimi insonda havas uyg'ondi. O'shaning uchun farzandlarimizdir, ota-onalarimizdir nimagadir kimgadir qiziqqan topadi. Yoki bolam keladi, adam menga deydi, Odil Ahmedov futbolkasini berasiz deydi. Men futbolga boraman deydi. O shunchaki futbolga boraman demadi. 9-chi nomer, mana qanaqa deydi, kimdir Messiga qiziqadi, kimdir Ronaldoga qiziqadi. O'sha inson bahona futbolga borib, bir yil bo'lsa ham mashaqqatiga tayyor bo'ladi. Manzilni ko'rsatish kerak. Natijani ko'rsatish kerak. Kim bu yoqqa jarayon. O'shanga azgina qoldi. Yana chicha qoldi deb yuraveramiz, to'ygacha. To'y bir kunda o'tadi, ketadi. Keyin mazmun yo'qolib qoladi. Bir kunlik to'y deb bir yil yo butun umr farzandga sandig'ini ochib, orzu-havas bilan yashaydi o'zbek. O'shaning uchun bu o'sha algoritmi. Bu o'sha formulasi. Bolam mana hozirgi kunda oddiy algoritm bolamga aytaman, osilsang balandorga osil. Men qachon faxrlanaman? Kamida Stanfordda o'qisang. Dunyodagi biznes boshqaruv sohasidagi eng zo'r 3tadan bittasi bo'lsa, o'sha. Endi osilsang balandorga osil, o'shanga borish yo'lida u Stanfordda qarichi bo'yicha uje ishlayapti. Men Westminsterga kirishim kerak degan KPI yo'q. Westminster O'zbekistondagi nomer 1 bo'lsa, bu yoqdagisini oldi. Westminster u bu 100 so'mlik bo'lsa, Stanford 1000 so'mlik qarichi olgan. 1000 so'mlik harakat qilgan. Qizlarimga mana 2 oy Amerikaga borganda sizlar dedim, kamida zo'r grant olsanglar Amerikaga boraman yo boshqa qilaman dedim. 9 ta universitetdan hammasidan o'tdi-da. 9 tadan keyin qaysini tanlashadi? 2 yil oldim oyisi bilan o'ylab yurardi adasi. Ya bu karkur qilasiz-ku. Mabodo olib kira olmay qolsangiz, o'zingizdan pul berib bo'lsa ham, majbur bo'lsa ham o'sha universitetga olib kirasiz. Qadriyatdan kelayotgan odam. Barcha qatta o'qiyapti degan oti bo'ladi degan fikrlarni o'tardik. Holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Bu yon qarichni olsangiz, bu hali yaxshi niyat yarim davlat deydi. O'shaning uchun farzandlarimizni kalibri, dunyo qarashi, orzusi. Bugungi kunda yangi zamon qahramonlari kim? Muhammad Ali Shonqulovga o'xshagan, Murod Nazarovga o'xshagan, Alisher Sayev bo'lsin, Akmal Fayziy bo'lsin, Abdukarim Mirzayev bo'lsin, har bir auditoriyamizni o'zini, muxlislarimizni o'zini qahramoni bor. Men bu insondan buni oldim, bu insondan buni oldim, bu insonni bu plankasini o'sha natijaga erishish yo'lidagi harakatlar bu. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Shu ana ukalarimizga o'xshagan yaxshi sportsmen bo'lish uchun yoki Hasan aka mana uzoqqa boramiz. Okam 110 kilo edi, 80 kilo bo'ldi. Men 95dan balonman. Okangiz 30 kilo yozgansiz, 15 kilo ozolmaysizmi degan challenge o'sha intiladi. Endi u uchun boyagi mas'uliyat, u uchun mashaqqat, u uchun harakatlar bo'ladi. Agar mazmun bo'lmasa, maqsad bo'lmasa, ma'no nima deymiz? Shuning uchun uning harakati uchun mana siz zo'r professional, masalan, nimada ishlashingiz uchun yoki zo'r rejissyorlar bilan ishlashingiz uchun ana bizani xodimlar keladiganlar hammasi aytadi. Bugun bir oy ishlaysan, bir yil ishlaysanmi, bepulga ishlaysan, pulga ishlaysan, lekin bir kun emas, bir kun. Ruschada bir ibora borki, если делаешь больше, чем дают, наступит время, когда получаешь больше, чем сделал. Bugun olayotganingdan ko'ra ko'proq ishlasang, bir kun keladi, qilayotganingdan ko'ra ko'proq olasan daromading. Mazza qilib, zavq bilan. Don't work smart, don't work hard. Work smart dedi. Ja, ibida qilib mashaqqat bilan ishlama, aql bilan ishla. Bugun o'sha aql bilan ishlaydigan insonlarning atrofida yur. Umringni rasqotmas, investitsiya qilgin. Deb shu mazmunni beramiz. Bundan xulosani siz bizni tomosha qilayotgan bir inson xulosa qilish kerak. Kimdir sportda, kimdir san'atda, kimdir nimada general bo'lishni orzu qilmagan soldat yo'q deganda, eng zo'r insonga havas qilsa, o'shani yo'ldagi mashaqqatlar bu rasqotmas, bu investitsiya bo'ladi. Manzil sari bosilgan qadam bo'ladi, u mashaqqatlarga dosh beraveramiz. Mazmun bo'lmasa, natija bo'lmasa, marra bo'lmasa, nimaga o'zimni qiynayapman? Menimcha o'sha yerda-da. Misol olarak aytaman siz qanchalik gapingiz haqligiga. 99-yil o'qishga kirdim. O'qish javoblar chiqqandan keyin grantga kiribman. Xursand bo'lib qishloqqa ketdim. Va do'stlarimiz bilan avtohalokat bo'ldi. Avtohalokat bo'ldi. Mashinada kechqurun juda qattiq, endi qovurg'alar singan, nima bo'lgan. Meni o'qishga bo'lgan istagim u qadarki, yuzga qarab bo'lmaydi, shishalar bo'lib ketgan, shilingan,
yüzümde rumalçı bilen berkitip, üyge barsam üydeyiler beni okuştan apkaladı. Dip, doğru banisadan çıkıp, yürüyüş mümkünmez. Avtobüsge oturup Toshkentga kelganman. Şu ahvalda. Kim bir yaka gelip gipsler kılınıp, başkalar bulup, bu numalar tikilip, başka bulup. Eğer ben o şende, üyde bugünümde ya banisada yatkenimde bir ayda çıkardım. Banisada yatmazdan okuyayım ben de bir yaklarına gelip. Yarım yılda düzeldim. Yarım yıl vaktim gitti. Bir vakıya esimden çıkmaydı. Hazır etkilerken beni hayalim gibi unutmasalık. Bizi ayakta üşüp dururken o işe irade buladı. Belki kurstaşlarımızdan esler. Bir eski yatakhanada durardı. Girman Lapati'nin Yunus Rajabi köçesinin ahırıda. Rashidov'un bağı vardı. Rezidensiya. O şanın yanındaydı yatakhanamız. Şu yağmur ya, kuz paytı. Şimdi okuş başlayınken, ben böyle gips maklinken, kollar böyle. Şu çekki tam işte başladı. Ben uzun turalıyım ben. Şimdi turguzup koymasam ben turalıyım ben. Ağzım çıkmaydı çünkü şu yerden şu yer geçe tikilgen. Ağzımda açalmıyım ben, bakırıp yapıralmıyım ben. Şu tan yarım keçesi tamçılaştı başladı. Üstümden tamçı gipske tam yaptı da. Şamalıyım ben, sence böyle diye. Minte hayal indi. Ahir akıbat o su tamışıyım, kulak kanıma bulup, oh uyku yok. Yanımıza iyi gidiyor, at ha, deyim ben. Ağzımı açma dedim. At ha, deyim ben. İrt taraf geçe tamçı tam gel. Turdum keyin. İrt taraf, vallahi nümege uygatmadım dedi. Ben çakırdım, uygatmadım. Ağzım çıkmaydı indi, bakır almayayım ben. Xullas bu nima 6 oy. Ana shu 6 oy ichida meni ichimda men aytishim mumkin. Buncha azob shartmi? Buncha nima shartmi? Ha, uni o'rniga yotib uyga borib tuzalib kelmaysanmi? O'qishing qolib ketmasdi-ku. Gap o'qishni qolib ketishda ham emas edi. Meni bu qiyinchilikdan o'tsamgina o'qishni qadriga yetishim mumkinligini tushunib yetgandim. Hamma meni tushunardi, istagancha dam olib kelishi mumkin edi va yoki akademiyaga olishi mumkin edi. Unchalik qiynashim shart emasdi. Lekin meni hayotda bunday bir yo'ldan o'tishim shart edi. Deb o'ylayman. Bugun o'ylarkan, endi o'sha paytlar dardimiz u bo'lmagan. Buni endi kursdoshlar. Men aytmoqchimanki, bugun o'sha katta bir maqsadlarni qo'yib va har qanday qiyinchiliklarga tayyor turmasak, turmaskanmiz. Bu her daim kimdir bizi turg'izib qo'yishini kutarkanmiz. Kimdir bir yordam qo'li keladi da. Masalan mendan so'rashadi, qaysi bir 3-4 ta kitobni aytasiz, tavsiya qilasiz. Men sizga hech qachon 3-4 ta kitob tavsiya qila olmayman deyman-da. Unaqa mumkin emas 3-4 ta kitob bilan nimadir bo'lishda. Siz har kuni 1 soatdan kitob o'qishga odatlanishingizni tavsiya qilaman. Nima bo'lsa o'qing. Her gün bir saatten okusa, haftada bitti kitabı, ayda 4 de kitap, yılda 50 de kitap. Bitti üniversitede tüketken bulardı. Eğer bunday, her gün bir saat yolga koyarsa deyim ben de. Fakat o şey etkeniz de, bu bir cesaret talep kıladı yani. Nol yetkenlerdi kuramız, ahmetsizlikten, işler okşamayotkeniden, ya ki bir yardım kıladı genler, yokligiden. Ya ki ictimai kelip çıkışıdan, iqtisadi kelip çıkışıdan nolayotganlardi ko'ramizda. Men aytdim keladi. Hozir bu gaplar yoqmasligi mumkin. Lekin xatosizda degim keladi-da. Chunki men motiv agar sizni shu avtoda bir ahvolingiz sizni oyoqqa turishga majbur qilmayotgan bo'lsa, nima majbur qiladi? Men agar chorasiz bir ahvolim meni bir çare qidirishga majbur qilmasa, menga kimni qo'li yordam bera olasiz? Turtkini. Turtki. Yana o'sha boyiga aytayotgan nima edi? Ancha o'tgan safar ham shu yerda ko'rishganimiz edi, men ko'p joylarda suhbatda bo'lamiz. Yana o'sha Napoleon Hill'ning kitobi. Siz qaysi kitobni tavsiya qilishimni men aytishim noto'g'ri deysiz? Men minglab kitob o'qiganmiz. Mana bugun ham samolyotda ham, kecha ham, nimada ham, boshqa to'ki nimamda ham, ryukzagimda ham hozir naushnikim bor. Yüzlab kitobga chat qilganmiz, lekin baribir birinchi uchtani avtori aytgan desa,
Napoleon Hill, Brian Tracy, Dale Carnegie, boring yana Robin Sharma, shuni o'qing. Dunyo qarashingiz o'zgaradi deyman. Xohlagan kitobini o'qing deyman. To'g'ri, undan tashqari Bodo Shafir boshqa ko'p nimalar bor, minglab kitoblar bor, lekin mana shu kitobni ko'z ochib ko'rgan kitoblarim sifatida, birinchi fundament sifatida yoki qaysi birini o'qishdan qat'iy nazar insonni dunyo qarashi o'zgaradi, ham o'sishdagi ham qoqilishdagi omillarni yoritgan. Napoleon Hill kitobida aytibdi. Bir inson qarzga kirdi, oilasi ajralib ketdi, bir farzandi obod bo'ldi. Hayotda tushkunlikka uchradi. Budzonga qarab ketayotganda o'sha avtobusda nagadir Napoleon Hill kitobini kimdir o'qib esidan chiqardi. Bir soatlik yo'lda dedi. Vaqtdan unumli foydalanaydi bu insonni qo'li kitobi qo'liga Napoleon Hill kitobi tushadi, Gudzonni oldiga borib, mayli qochib ketmaydi, shu odam qatta ekan. Abdukarim Mirzayev izlab keldim degandek, Napoleon Hill ham borib izlab topay deb Napoleon Hill etilo o'quv markaziga keladi dedi. Siz mana shu kitobni yozgan insonmisiz? Ha, men bu yerdagi nimangizga ishonmayman. Ishontirsam meni. Men hozir Gudzonda o'zimni tashlagani ketayotdim. Har ehtimolga qarshi qani sen yozgan odam sifatida hayoti o'zgarishi boshqasiga nima qila olasan degan ma'noda murojaat qiladi. U insonni bir soat eshitganiga to'g'ri dedi. Bemalol Gudzonga borursiz bo'ladi dedi. Men hech narsa qila olmayman dedi. Lekin men bir insonni bilaman. U odam senga yordam beradi dedi. Mabodo Gudzon ketishdan oldin bitta inson bilan tanishtiring. Agar o'zgarsagina o'sha inson seni hayotingni o'zgartiradi. Ha bo'pti dedi. Shunda bor eshikni ochib, pardani ochsa oyna turibdi. Hayotimizga faqat va faqat o'zimiz mas'ulmiz. Yana boyagi gapimiz o'zing o'zgarmasang olam o'zgarmas. In fact, hattoki mana shu gimni deymiz, Alisher Fayziq nimalariga mansub, nima dedi, ijodlarga mansub o'zgarmas degan nimada inson o'zgarishi kerak. Bugungi kunda holat o'zgarmaydi, faqat munosabat o'zgaradi. Siz bilan biz zavq qilib turgan paytda kimdir dard kechib, insonlardan nolib yashab turibdi. Talqin boshqa, munosabat boshqa. Hozir 6-ni ichsam, men 6-ni ko'raman, siz 9-ni ko'rasiz. O'shaning uchun faqatgina o'sha yaxshi insonlar suhbati, yaxshi kitoblar, unga bo'lgan munosabat, o'ylagan o'yiga yetguncha tavakkalchi ishini bitirib katta-katta manzilga erishdi. Sinfdoshlarimizni qaraylik, yaqin do'stlarimizni qaraylik. Kimdir bizdan o'zib ketgan, kimdir bizdan qolib ketgan. Bugungi natijaga kelishimiz orqasida kechagi qarorlarimiz turibdi. Ertaga qaysi natijaga erishimiz bugungi qarorlarimizga juda muhim bo'ldi. Bugun qarorimiz o'sha yaxshi do'stlar, yaxshi insonlar, yaxshi kitoblar, yaxshi mazmunli suhbatlar. Eng katta muhim omoshatdi. Hasan aka, mendan so'rashatdi. Bu hikoyalarda nima naf? Nimaga qilasan? Masalan, sen aqlli odamsan. Deyishadi, nega qilasan shuni? Masalan, foydasi yo'q-ku deydi. Men aytaman, foydasi yo'q-ku bu. Undan ko'ra boshqa muammolarimiz bor jamiyat. Men aytamanki, meni bu narsalarni qilishdan maqsadim shu tomosha qilayotgan odamni biroz insofli bo'lishiga yordam berish. Va hayot hech qachon insofli odamlarga insofsiz munosabat qilmaydi. Bir shaharga biri ketdi. Shaharga kiraverishda bir chol bor ekanda. Choldan so'rabdi. Bu shaharda qanaqa odamlar yashaydi? Chol so'rabdi. Sen kelayotgan shaharda qanaqa odamlar yashardi? Ha, bu mag'ar odamlar yashardi. Albatta ham shunaqa. Ikkinchisi kelibdi. Bu shaharda qanaqa odamlar yashaydi? Chol so'rabdi. Sen kelayotgan shaharda qanaqa odam? Juda yaxshi odamlar yashardi. Bu shaharda ham yaxshi odamlar yashaydi. Buni ko'rib turgan baliqchi choldan kelib so'rabdi. Tushunmadim otaxon. Ikkalasiga ikki xil javob berdingiz. Ikki patti nima? Desa, odam qanaqa bo'lsa atrofiga shunaqa odamlarni yig'adi. U yashagan shaharda yomon edi, atrofida yomonlar bordi. Bu yerda ham o'ziga o'xshaganini topadi. Unisi yaxshi edi. Atrofida yaxshilar bor edi. Bu yerga ham keladi, o'ziga o'xshaganini topadi. Ya'ni bizni oldimizdagi odamlar biz ruxsat berganimiz uchun bor. Biz ham kimda oldida bo'lsak, ular ruxsat bergani uchun bormiz.
Şunday ekan, bugün biz nima qilishimizdan qat'i nazar, maqsadimiz ichimizdan tarqatayotgan narsamiz yaxshi bir istak bo'ladigan bo'lsa, qanchalik buni uddalaymiz, uddalay olmaymiz, buni hech ahamiyati yo'q. Tabiat, niyat, odamlar, Allohning izni bilan bu ishimiz bir shaklda joyiga yetadi va aksi ham xuddi shunday bo'lib qaytadi. Hasan aka, men minnatdorchilik bildirmoqchiman sizga, Husan akamga, umuman Infactor jamoasiga. Katta bir ish bo'lyapti. Bugun balki qadriga oxirgacha yetmayapti deb o'ylayman millatimiz, xalqimiz. Agar yetmayotgan bo'lsa, albatta yetishadi deb o'ylayman. Chunki nega? Bugun xalqimiz har jabhada uyg'onyapti. Ma'rifatda ham, tijoratda ham, bilmadim, eng intellektual bilimlar talab qiladigan yo'nalishlarda ham, ya'ni texnologiyalarda ham har joyda rivojlanyapti. Va ana shu rivojlantirayotgan millatni oyoqqa qo'yadigan eng zabardast oyoqlardan biri bu iqtisoddir. Agar sizlarning ishingizlar bo'lmasa, bizning ishimiz joyiga yetib bormaydi deb o'ylayman. O'shaning uchun boringizga shukr, rahmat. Alloh ishlaringiz bardavom qilsin. Yo'q demasdan tashrif buyurganingiz uchun katta rahmat. Biz muxlislarimizga tilaklaringiz bo'lsa, istaklaringiz bo'lsa, bitta bir joy esimdan chiqib qoldi, uzr. Balki men mehmonlarimizdan, agar mehmonlarimiz bitta bo'lsa qarshimda, bir nechta bo'lsa so'ramayman, bittadan so'rarman. Lekin bitta bo'lsa uchta so'rayman. Bir uch o'git aytsangiz bizga o'zingizdan. Mana shunday bo'lsa yaxshi bo'lardi degan ma'noda bizni hozir tomosha qilib turgan tomoshabinlarimiz buni yon daftarlariga yozib qo'yishadi va foydalanishadi. O'sha hamma kitoblarda keladigan zalatoy pravila deydi, oltin qonun deydi. Sen bilan insonlar qanaqa munosabat qilishni xohlasang, shunaqa munosabat. Har bir insonga samimiy istara bilan boqsak, insonlar istara bilan boqadi. Yana o'sha zarbul masalga o'xshagan bir yenot onasini oldiga kelib, xo'mrayib, yig'lab koyib beradi. Anotda bir manga xo'mrayotgan yenot ko'nglimni ranjitdi deydi. Onasi bunda tabassum qiladi, sen borgin, bitta boshini silab qo'ygin debdi. Keyin borgin, bitta tabassum qilgin debdi. Va borgin, bitta boyiga aytganday, nima dedi, o'pib qo'ygin dedi. Keladi, oyi, man o'ylaganchalik yomonmas ekan dedi. U yana borib o'zini aksiga borib, yo suvda, yo oynada xo'mraygan bo'ladi. Insonlarga xo'mraysak, xo'mrayish qabul qilamiz. Kimlandir dilini ranjitsak, dilini ranjitishini o'zimizga sotib olgan bo'lamiz. Albatta, insonlarni qalbi eng qimmat bir holat. Va yana bir to'g'ri gapni gapirdingiz, hozir gapingizdagi bitta qilayotganda ruschada prednazначение, o'zbekchada oliy maqsad. Insonning yashashdan mazmuni, maqsad. Har bir insonning hayotidan bir mazmun bo'lar ekanda. Ortingga boq, ey inson, nima qoldi degan ashulalar bilan katta bo'lganmiz. Yulduz Usmonovada, yoshligimizda o'sha nimalarni bundoq haqiqatdan ham o'tamiz, ketamiz. Lekin sizga nimaga kerak degan insonlarga murojaatimiz shuki, hattoki mana shu fotografimizda ham, shu petlichka qo'ygan insonda ham ehtiyoji bordi. Yoki hattoki eng katta deylu bir qanaqadir arxeolog bo'lsin, yoki deylu bir sohadagi deputat bo'lsin, yoki vazir bo'lsin, yoki deb bir sohani mutaxassis bo'lsin. Balki siz bilan biza hozir qo'yotganchalik minglab millionlab insonlarning qalbiga oro, qalbiga taskin, halovat beradigan ishlarni bizachalik, sizchalik qila olmagani uchun Alloh bizani bir hayotimizni mazmuni sifatida, vazifa sifatida bir o'xshatmas, uchratmas. Ikkita shu sohadagi bir nima deydi, soha vakili sifatida o'tiramiz. Har bir san'atkor o'zini uslubi bo'lgandek, bizani o'zimizni uslubimiz orqali insonlarni qalbidagi ma'naviy ozuqasini, ehtiyojini, bo'shlig'ini to'ldirishga bir xizmat qiladigan qilib yaratdi. Ikkinchi talqin, hayotda baribir har xil holatlar bo'ladi, kompromiss deymiz. Shaxmat qonuni. Qattadir kichikroq narsada yutqizib, katta katta narsada yutqizish mumkin. Yutish mumkin. Bu diplomatiya. Odatda oilada bo'lsin, biznesda bo'lsin,
do'stlarda bo'lsin, hamkorlarda bo'lsin, fel kenglik yoki joni sog' bo'lsin deb nima qilinadi. Ba'zida do prinsipda emas, hali nimadir ayri boshlash nuqtai nazardan. Bu ham juda ko'p hayotda biz qancha insonlarga mehr berishimiz evaziga, qadriyat berish evaziga, yaxshilik qilish evaziga o'zimizga undan-da kattaroq yaxshiliklarni olishimizga yoki nasib qilishini bir xulosa sifatida ko'p kechirgan bo'ldik. Bu ham juda muhim. Boy ketganingizni yaxshi ko'rgan, ishlarimiz bilan shug'ullanib yaxshi ko'rgan insonlarga talpinib, jamiyatga, yurtga, ota-onamizga yoki orqaga qaraganda bir mazmunli hayot kechirishi nasib qilishi ham bir juda katta bir omillardan. Aslida ko'p hozir kundalik issiqda uchta deganingizga esimga kelolmadi, lekin baribir kunida o'sishimiz kerak, intilishimiz kerak. O'sishimiz kerak. Muxlislarga keladigan bo'lsak, Abdukarim aka, har bir insonni hayoti mazmunli bo'lishi, fayzli bo'lishi, barakotli bo'lishi, ikki dunyoda Alloh saodatini nasib qilishi juda katta oliy ne'mat ekan. O'shaning uchun Alloh har birimizni, sizni, bizani, siz bizni tomosha qilayotgan muxlislarimizni hayotini fayzli, barakotli, mazmunli qilsin. Rizqimizni keng qilsin. Umrlarimizni uzoq qilsin, tanlarimizni sog' qilsin. O'zi adashtirmasin, qoqiltirmasin. Har xil yomonlar bor. Yomon ko'zlar bor, shaytonning xiyla-nayranglari bor. Har xil balo-babolar mana o'shalardan biz panohida asrasin. Tomosha qilib turganlar bor, duo qilib qo'yishsa mana qancha-qancha betoblar bor. Ular ham duolarga muhtoj. Alloh betoblarning dardiga shifo bersin. Musofirchilikda ota-onasini, oilasini, yaqinlarini bag'riga borishni niyat qilib turganlar bor. Alloh musofirlarimiz safarini bexatar qilsin. Qilayotgan hamma yaxshi amallaringiz siz bizlarniki hammasidan Alloh o'zi rozi bo'lib o'tganlarimizga bir ajrdan, savobidan bir manfaatdor qilsin. Alloh rozi bo'lsin. Sizni samimiy yaxshi ko'ramiz. Biz xursand bo'ldik taklif qilganingizga. Mazmunli bir suhbat uchun rahmat. Sizga rahmat. Salomat. Do'stlar, shuning bilan bugungi muhim gaplar ko'rsatuvini yakunlaymiz, eslatib o'tamiz. Muhim gaplarning bugungi mehmoni hurmatli akamiz Hasan aka Mamasaidov bo'ldilar, M-Factor asoschisi. Keyingi ko'rsatuvlarda bundan-da muhim gaplar bilan qarshingizga chiqamiz. Esingizdan chiqmasin, eslatmalarni eslab qolish esingizdan, yodingizdan ko'tarilmasin va u daftarni yoningizdan ayirmang. Keyingi uchrashuvlarda yana g'oyibona didorlashguncha aziz boshingiz omon, yo'llaringiz ravon, yaratganing doimo panohida bo'ling. Assalomu alaykum. Rahmat Hasan aka. Sog'lom ko'rinishingizning asosi bo'lgan sochlaringizni uzoq vaqt toza saqlash, to'g'ri parvarishlashingiz uchun Innova O'zbekiston kosmetika kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan shampunlarni tavsiya qilamiz. Eng to'g'risini tanlang. Biz esa sizga tabiiy, hamyonbop va mukammal formulaga ega Innova shampunlarni tavsiya qilamiz. Innova O'zbekiston. Innova O'zbekiston. Ko'zlar quvonchi.